لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Nima deysiz? Bunaqa yomg'irda sal o'tirish kerak. Nimaga o'tirish kerak, qora aka? Mehnat qilyapsiz? rohat lageridamiz. Nima qilyapsiz, qora aka? Tele tomoshabinlar, ishdamiz mana. Akam Namangandan bo'ladi. Ishlayapmiz. Angliyani orzu havas qilganlar mana shunaqa joylarda ishlaydi. Mehnat rohat lageri. Ham mehnat qilasiz, ham pul olganda rohatlanasiz deydi. Men o'shaning uchun mehnat rohat lageri deymiz. Siz nima ish qilyapsiz hozir, qora aka? Biz hozir endi mana shuni mana shu kabellarni mana bunday to'plab turib, kabellarni mana bunday qilib boylab chiqyapmiz mana. Shunaqa deng. Shu kunimizga Yaxshi ekan. Yaxshigina pul to'lashyapti, mana oson ishlar.